Haydarli aka, Toy. To'y boshlab qo'ydim, uylanyapman, o'tarsiz? Gap yo'q, o'tamiz, xudo xohlasa. Bizga nima xizmat? Yo'q, sizga xizmat yo'q, borsangiz bo'ldi. Yo, unday deyman. Nima xizmat, ukajon? Любой narsaga ko'taraman. Yo'q, Haydarli aka, borsangiz bo'ldi, xizmat yo'q. Ayt, biron bir xizmat aytda, endi quruq bormaymiz-ku. Endi shu Haydarli aka, shu ZAGSga mashina gaplashib bersangiz bo'ldi. Qancha Gelik? 100 dollardan Gelik. Nechta mashina kerak bular? To'rtta Gelik, shu oldiga bitta 222 da. Qancha bo'ladi u? 600 dollar bo'ladi. Boshqa yana nima xizmat? Bu xizmat bo'lmaydi. Boshqasini aytgin, uka, qilib beraman. Haydarli aka, bo'lmasa shu tandirda gaplashib bering dasturxonga. Necha kilo? 60 kilo. Qancha kilosi? 300 ming bo'lyapti. 300 ming ko'paytiramiz 60. Yur, ketdik, boshqa xizmat ayt. Unda artist Shahzod Murodov ko'tarib bering, Nodiram aytib bersin. Qanchasan, uka? Sizga 1000 dollar qilib beramiz, shef. Oxirigacha o'tkazib beramiz, xudo xohlasa. Налоги ham ichida, ha? Ha, ichida qilib beramiz. Boshqa narsa ayt, uka. Narsani ko'taray, odamni ko'tarmay, ukajon. Boshqa xizmat ayt. Haydarli aka, bo'lmasa shu Abida suvlardan stolimga qo'yib bering. Buni boplabsan lekin, buni ta'mi zo'rda Abidani suvlarini. Ha, zo'r. Mazasi ham zo'r, ha? Ha, mazachasi ham zo'r. Birga bir olgan mevani ta'mini. Ha, zo'r. Bo'ldi, nechtadan qo'yasan stolga? Men stolga 8 tadan qo'yaman. 8 tadan. Nechta stoling bor вообще? 30 ta. Boshqa xizmat ayt, uka, bu juda anu bo'lyapti. Haydarli aka, men sizga o'shancha aytdim boshida. Kerak emas shu narsa, o'zingiz borsangiz bo'ldi dedim-ku, aka. Shunday qilsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Shunday qilaylik, uka. Ha, mak, taksi kerakmi? Kerak, bolam. Qayerga borasiz? Parkka, 1-iyun-ku bugun, bir jiyaningni aylantirib kelay. O, zo'rku. Keling, как раз bitta odam kerak. Salom bermaysan. Ya, assalomu alaykum, amaki. Va alaykum assalom, jon. Chiq. Dadang oldida o'tirasan, xo'p? Kel, bolam. Dada, bu tarvuzmi, to'pmi? To'pku bu, bolam, olib beraymi? Yo, men uyda paypoqdan yasayveraman. Shu ham bo'laveradi menga. Boringga shukur, bolam. Baxtingga sog' bo'l. Ha, dadajon. Rahmat, dada. Katta bo'lsang kim bo'lasan, bolam? Katta bo'lsam prokuror bo'laman. Sizni boqaman, dadajon. Sog' bo'l, baxtimga, bolam. Baxt kamolingni ko'ray har doim. Mazza qildim, dada. Rahmat, pulingiz ko'p bo'lsin, dadajon. Mazza qildingmi? Ha, men 1-iyunni 1 yil kutgandim. Rahmat sizga, dadajon. Agar maktabda yaxshi o'qisang, keyingi yil yana olib chiqaman, bolam. Boringizga shukur, duo qilaman har kuni. Мороженое yeysanmi, bolam? Ha, yemaysanmi? Молодец, bolam. Chanqadim, dada. Chanqadingmi? Ha. Nima narsangga chanqagan bo'lsang, bolam? Abida suvlari bayramga bayramona. Ya, Abida, rosa yaxshi ko'raman Abida suvlarni, dada. Men limonligini ichaman, siz mojitoligini iching. Qani? Dada, ayam sizni yaxshi ko'radimi? Yaxshi ko'radi, bolam. Bilaman. Man Zo'r, a? seni yaxshi ko'raman. Ey, toy bolam. Yer, bugun bir bayramga olib boraman san, 1-iyun-ku. Dada, детский понятка misiz? Bayramga manga nima bor? Men детский manmi? Tavba qildim. Undan ko'ra menga Wi-Fi yoqib beringlar, men mana yerda internetda o'tiraman, Instagramda. San bu turishda kelajakda kim bo'lasan, o'g'lim? Ha, bandit bo'laman-da. Nima? Bankir bo'laman. Ya, kim bo'lsam bo'laman-da, sizga nima? Доставка olib keluvdi. Siz? Ne? Kim ekan u? Zapa. Uyalmaysanmi, otang tengi odamlar bitta kvartirada, ha? Qosh ko'zi qop-qora, sochi jamalak qiz, kelajagi yo'q tungi kapalak, esiz. Oh, Einstein. Epstein. O'sha. Uyalmaysizlarmi, qizingiz tengi odamlar bitta kvartirada, ha? Puli go'sht deyman. Puli go'sht. Tinchlikmi? Qo'shmachi Roza opa. Siz uyushtirdingizmi bu uchrashuvni, ha? Siz boylarga qizlarni topib berasiz-da. Topgan hunaringga sani. Причёска ni qara, sherkalla, Mufassaga o'xshaydi. Что за шум? В чем дело? Kim edi bu qari tullak? Guadalupani onasimi? Yo, bu хозяйка bo'lsa kerak, a? Sut ishni qo'ygan sizlarni. Uyalmaysizmi, xola? Qarisi bor uyni parisi bor deydi. Siz парочка qo'ygansiz. Tavba qiling. Dada? Siz kim bilan? Guadalupani onasi bilan. Yo, nechi xonali uyingiz, ona? Ha. O'zbeklar bekorga qaynota kelin degan novella olmas ekan. Hayotdan olar ekanda, ha? Sizlar bilasizlar nima yeyishni? Chef lavshasidan yeyapsizlarmi? Buni har xil ta'mi borda, ha? Ot go'shtidan, indekalik, sirligi ham borda. Ot go'shtidan yeyapsizlarmi? Kuch bo'ladi-da, ha? Bo'ldi qiling, e. Bu mani oilam bo'ladi. Siz noto'g'ri tushunyapsiz. Bular mani oyim, bular mani adam, buvim bo'ladilar. A, dadam nima qilyapti? Bizanikiga sovchilikka kelgandilar. Bo'ldim, endi qizinglarni bermaysizlarmi? Ha, beradi, beradi, bermay qayerga boradi? Yo'q, dada bermaydi. Nimaga bermaydi? Onasini sherkalla deb qo'ydim-ku. Ha, hovliqib o'l. Bilmadim. O'xshaydi-da. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Man diler edim, yangi suv ishlab chiqarayotgandik. Shu suvimizni olib do'koningizga sotib bera olmaysizmi? Nomi nima edi suvingizni? Jalb. Jalb? O'ziga jalb qiladi. Bilasizmi, shunaqa suvingizni olgim kelyapti. Lekin skladimiz to'la suvda, singlim, to'g'ri tushuning. Mayli, atak chiroyli bola ekansiz siz. To'xtang. Ana jalbingiz o'ziga yomon jalb qilyapti-da. 20 blok bering, shundan mayli olib qolaman. Xo'p bo'ladi. Lekin har kuni olib kelasiz. Mayli, siz uchun har kuni olib kelamiz. O'lsan, sharob ichib o'l. Kechirasiz, limonad ishlab chiqarayotgandik. Do'konlaringizga olmaysizlarmi? Qanaqa limonad? Nomi Oq-oq. Voy, nomi zo'r ekan, singlim, ming bor uzr, skladimiz to'la suvda. Sochlaringiz jingalak ekanmi? Chiroyli ekan. Yoqdimi? 30 blok bering, olaman. Sirasi naqd sanayman. Oxotik, yaxshi. Labbay, xo'ja. Nima qilyapsan sen, ha? Nima qildim? Jalb bilan oqoq degan suv olgansan. Itam olmayapti, ketmayapti buning. Undan ko'ra Abidadan chaqirgin dilerlarini. Hamma so'rab yotibdi Abidaning suvlarini. Mana bitta ichib ko'r, mana Abidadan bitta ichib ko'r. Oh, Endi jalbingdan ich. Qaysi biri zo'r ekan? Abida zo'r. Ha, Abida zo'rmi? Hamma odamlar hozir Abidadan so'rayapti. Do'konda bitta ham qolmagan. Bor chaqir Abidaning dilerlarini. Bo'ldi. Ha, sal o'zingni qizlarni oldida tutgin uka. Kechirasiz. Jalb suvlarimizdan olib qolmaysizmi? Yo'q, ketmayapti. Atak siz bu boladan ham chiroyli ekansiz. O'ling. 10 blok bering mayli. 10 blok sizniki kelishgan yigitga kam emasmi? 60 blok bering. Ha, xo'jayin, sal o'zi tutib. Sotamiz, bilamanlar, sotamiz. Ha, jalb. Yo'q, jalb. Ha, bo'ldi, bo'ldi jonim. Dugonasi bormi? Bo'ldi, kechki kelinglar bo'lmasa, xo'p. Ha, qara, puling bormi o'zi? Pul nimaga? Rasxod qilish kerak-da qiz bolaga. Ha, bo'ldi, topamiz onasini ham kelsa bo'ldi. Молодец. Bozorlik qilamiz bo'lmasa, xo'p. Aka, Saboyga 30 ta shashlik bering. Qizlarga 30 ta shashligimi? Bobur, qiz bola oldiga boryapsan. 3 ta shashlik ko'tarib olmaysan-ku. 50-50 to'laymizmi? Qizni men topganmanmi? Bo'pti. Bering aka 30 ta. Rasmini ham ko'rmadim. 3 kilo oshga produktda qilamiz, xo'p? Sen mol chaqirganmisan, qiz chaqirganmisan? Bitta menga kerakmi qiz? Atmay qilaman bo'lmasa, Bobur. Yo, bo'ldi, bo'ldi, hazillashdim. Ol, ol. Bor karta ham olib chiq. Karta nimaga? Shart bajarishdan karta o'ynaymiz. Quduqcha o'ynaylik, quduqcha. Manzara o'ynayman. Davay. O'rtoq, Abida ham olaylik. Nimaga? Yaxshi ko'raman-da, maza qilib ichib o'tiramiz. Buni har xil ta'mi bor. Lekin qizni ham shunday aytgandi. Mana qizim nima degandi? Abida olib ketsin dedi. Ovozi shunaqami uni? Undan ham chiroyli. Jononga bordim bir kecha. Yana keldi. Bobur, yaxshimisan? Yaxshi. Qizlar qani? Bobur, qizlar atmay bo'lib qoldi. Shuncha bozorlik qildim. Shunga uvol bo'lib qolmasin deb bolalarni chaqirdim. Qizlar qani? Narsalar buzilib ketadi, bolalar. Buzilsa buzilsin, qiz top. Men shuncha rasxodni qiz uchun qildim, bular uchun qildimmi? Qiz top. Sen qilsan shashlikni ber, yeymiz. Nimaga yeydi bular? Ye, tayyor. Ye. Men qizlar uchun olganman Ikrom. Ikrom bunaqa hazil qilmaman bilan shu. Qarang, men ham chalaman. Ya og'zingda cho'p. Свист da cholma, свист da cholsang o'g'ri keladi uyga. Assalomu alaykum. O'g'ri chaqirtirgan ekansizlar, keluvdik. Достойный narsalar bormi o'g'irlashga? Biz chaqirtirganimiz yo'q, aka. Kimdir shu uydan свисток chaldi-ku. Bilmayman. Man bilmaganimni bilmayman-da. Men ham bilmayman. O'g'lim, Ha. ana shu ovqatning mayini qoshingga surt, zo'r o'sadi. Yo'q, a. Ha? Sen ham surt. Yo, tavba, astag'firulloh. Kampir! Ha? Mana bularning qo'shini qara. Yomon chiqdimi, aya? Zo'rku. Jamila xola, ish tolingizni berib turasiz ekan, ayam aytdi. Nimaga? Ana siz egiz tuqqan ekansiz, shunga ishtoningizni opamga kiydirsa, opam ham egiz tug'ar ekan. Voy. Hozir Hanifani qiziga berib yuboruvdim-da. Ishtoningiz bittami? Жалко mi bitta sarsiq ishton? Aya, choyimda quruqcha tikka turibdi, nima bo'lardi? Mehmon keladi-da. Buni qorni ham bor ekan, bo'g'oz kelyaptimi deyman. Eh, bular ko'pchilik-ku. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? O'lsin, сразу kelar ekanda. Sizlar choyga tushgan shamami? Qoshi kamalak Feruza bonu, qoshi kamalak Feruza bonu. Ola o'ynamay ko'nglim, kechqurun sevib chiqasan. Qo'y o'ynasa o'ynaversin, kampir qiziqsani. Mana lalaku bor-ku. Namlikni saqlaydi, allergiya chaqirmaydi, taglik borligini ham sezmaydi ikkalovi ham. Xotirjam uxlaydi. Qoshimiz sinishib o'sib ketmayaptimi, uka? Bilmasam, chiroyli turibdi-ku. Ilohi amin. Amin. Qizim kuyov bilan qo'sha qarib baxtli bo'linglar. Amin. Ish qilib bunisidan ham qaytib kelmagin. Bolam, orqasidan to'shat. Nimaga? Irimi bor. Borgan joyda toshday qotadi. Man otayda. Qochinglar. Nima bo'pti? Kuyovni miyasini qatig'i chiqib ketibdi. Toshni uribman o'zi ham. Voy, bunisidan ham qaytdi. Qaytmadi. Borishga успеть qilmadi. 20 mingga sani. Qoshi kamalak Feruza bonu, sochi kamalak.